Mashallah. Lider video mutaxassislik kursimizga xush kelibsizlar. Inshaalloh Vray render dvijokini bilan yaqindan ishlab davom etamiz. Xo'p, bugungi video lavhamizda biz Vray displacement qobiliyatini ko'rib tanishib chiqamiz inshaalloh. Xo'p, displacement o'zi nima? Displacement bu biron bir mana shu suratdagi jism o'sha suratda ko'rsatilgan ranglardan kelib chiqqan holda bo'rttirib, konkretni bo'rttirib chiqarib berish. Qanaqa u bo'rttirib chiqarib berish hozir amalda ko'ramiz, ammo hozir men uni sal dasturni bitta boshqa bitta funksiyasi bilan solishtirib ko'rsatib bermoqchiman. Bump funksiyasi, ya'ni 3D Max'dagi bu bump funksiyasi shundan iboratki, hozir bitta mana bitta chiroq qo'yiladi. Hozir tagini ozgina buramiz, endi bitta tagini ozgina render. Xo'p. Bumpni siz ko'rib turgan bo'lsangiz, bu shuni o'zida ham nimada bo'rtib chiqayotgan narsalar ko'rinyapti. Endi e'tibor qilamiz. Bu narsalar o'zi aslida bizga ko'zimizga bo'rtib ko'rinyapti-ku, bo'rtib chiqqanday. Aslida esa bu hech qayerga bo'rtib chiqmagan. Bu faqatgina bo'rtib chiqqanday ko'rinadi, xolos qachonki unga to'g'risidan qaralsa. Mana shu narsa bump deb so'z yuritiladi. Displacementga keladigan bo'lsa, displacement bu konkretni bo'rtib chiqarib beradigan funksiya. Mana marhamat. Xo'p, bu yerda hozir o'zining nastroykasida son, ya'ni koeffitsient hozir juda yuqori turibdi. Shuning uchun ham bizga ham bunaqa qo'rqinchli nimadir chiqib ketdi. Kamaytiramiz, tak boshqatdan to'xtatamiz. Boshqatdan qildik. Mana marhamat, ko'rib turganingizdek, nimada bu konkretni bo'rtib chiqdi. Yondan qaralganda ham ko'rib turganingizdek, bu nimada? Bu hech qanaqangi ko'zga unaqani bo'rtib chiqqanday ko'rinmaydi. Bu konkretni bo'rtib chiqadi. Ammo bitta shuni zo'r bitta narsasi bor. Nima narsasi? Misol uchun biz hozir displacement berdik, to'g'rimi? Bu bo'rtib chiqdi. Mana shu displacementga enga buni hozir bumpga qo'shib bersam, bizga bu двойной, тройной detal qo'shib hosil qilib beradi. Tak, men bump topdi, chet netagitdan. Xo'p. Endi buni sal ko'zga yoqimliroq bo'lishi uchun qaranglar, sizlarga hozir bitta narsasini mana shu to'g'rilashni o'rgataman. Sizlar displacement berasizlar, nimadir jism bo'rtib chiqishini istasizlar, rasm bo'yicha. Misol g'ish, pish, yana nimadir, de misol masalan. Ammo sizlar bo'rt berasizlar esa, bu bo'lsa hamda qirra bo'lib chiqaryapti. Hozir qirra bo'lib ketyapti. Qanaqa qilib bu qirralarni yo'qotish mumkin? Yo'qotish uchun mana bunaqa narsa qilamiz. Men hozir bundan bitta nusxa oldim, ya'ni shift knopkasini bosib turgan holda bunda mishkani bosib bunda qimirlatsa, bu kopiya nusxa beradi. Endi buni birinchidan tanlaymizda, mana bu koordinatsiya bo'limida blur degan funksiya bor, yumshatish. Ya'ni men agar blur bersam va buni hozir boshqatdan ko'rsa, buni ko'rishingiz mumkin, bu qirralari o'sha yo'qola boshlaydi. Nega unaqa? Sababi shundaki, bu rasm tiniq bo'lsa, bu ham tiniq chiqaradi. Rasm xiraroq bo'lsa, bu nimada bunaqa yumshoqroq bo'rttirib chiqaradi. Masalan, 3 qilinglar, boshqatdan ko'ringlar, u вообще ichiga kirib ketdi endi. Xo'p, mana uzoqdan qarasa, bu konkret nimada bo'rtib chiqib turgan narsa nimadir? Endi nimadir emas, endi g'ish. G'ishligi yaqqol ko'zga tashlanib, bilinib sezilmoqda. Bunga biz hozir dal agar bump qo'ysa, detallarining soni nimada yanada ko'payadi. Xo'p, mana hozir yaqinroqdan ko'ringlar, nima bo'layotganini. Bump qo'ymasa, bu qanday ahvolda bo'ladi? Marhamat, ko'rib olinglar yaxshilab. Bump qo'ysakchi, sezgan bo'lsangiz kerak, bu yerda detallar yana ham ko'paydi. Alhamdulillah. Vot, mana shu displacement bo'ladi. Ya'ni endi bump qo'shilgan emas, o'zi bump boshqa narsa. Ko'rdinglar, bu prosta bo'rtib chiqqanini ko'rsatib beradi. Displacement esa bu konkretni bo'rtib chiqarib beradi. Ko'rish g'adir budir. Alhamdulillah. Mana shu narsa displacement deyiladi. Ikkiga nima bo'ldi shu? Mana shu displacement deyiladi. Darsimiz foydali bo'ldi degan umiddaman. Assalomu alaykum.